5-iyul kuni прямой efirdan aniqlab olamiz. Bir kishini nasib bo'lsa xursand qilamiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Ushbu videomiz inshaalloh sizlarga manfaatli bo'ladi. Moykachi ukamizdan zo'r taklif bor ekan. Avvalambor moykamizning lokatsiyasini sizlarga tushuntirsam. Bu tomonimiz Ingichkadan kelish, bu tomonimiz esa MTS ko'prigi, hamma biladi. Moykamiz mana shu yerda joylashgan. Ukamiz bilan hozir ozgina suhbat olib boramiz. Ushbu ukamiz xalqimizga manfaatli bitta video chiqaramiz aka deb chaqirdilar. Obunachilarimizga qanaqa takliflaringiz bor, hammasini ochiqcha aytib bersangiz. Xo'sh, obunachilarimizga taklifim, xonaga gaplashib olsak bo'ladimi? Ketdik, xonaga kiramiz. Yuring. Kattaqo'rg'on xalqimizga qanaqa manfaatli taklifingiz bor? Kattaqo'rg'on xalqimizga, bizani MTSdagi moykamizga, jamoamizga bir dona mashinalarni 4 marta yuvdiradilar. To'rt, beshinchisi bonus bo'ladi. Tekin. Tekin bo'ladi. Tekin beshinchisi. Moyka bo'ladi beshinchisi. Kattaqo'rg'on xalqimizga yanada qaynoq, eshitgan odam voy deb yuboradigan taklifingiz bormi? Taklifim bor, bo'lsa bo'lsin, kattaqo'rg'onliklarga bo'lsin. Shu video ostida kommentariyasida o'zlarini mashinalari markalarini qoldiradilar. Undan markalarini qoldirganlaridan keyin men o'zim 5-iyul kuni aniqlab olaman va mashinalarni полный марафет qilib beraman. Buni yutib olish uchun nima qilishlari kerak? Sharti oddiy, просто подписка bosib qo'yinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Ushbu videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun hammalar layk bosinglar, подписаться bosinglar. 5-iyul kuni прямой efirdan aniqlab olamiz. Bir kishini nasib bo'lsa xursand qilamiz. Charchamang, sog' bo'ling. Rahmat.